Ipakchilikda bunaqa chiroyli uy borligini bilmagan ekanman. Manimcha, bu Ipakchilik mahallada bir dona bo'lsa kerak bu uy. Mana bu uyimizni fasadiga o'zinglar bitta baho beringlar. Ha, niyat qilganlar layk hozirdan bitta qizartirib qo'yamiz. Yaxshilab joylashib, choy, kofe damlab oringlar. Ketqizgan vaqtinglarga achinmaysizlar. Qaranglar, bu uyimizda ikkita bino bor, ya'ni bu asosiy binoyimiz va shuni yonginasida mana shunaqa yana 3 etajli yana asosiy ikkinchi binoyimiz joylashtirilgan. Ikkala binoyimiz ham hamma joyi натуральный Eronni 3-слой toshlari bo'lyapti. Tashqari tarafga keladigan bo'lsak, tashqi fasadini ham o'zinglar ko'rib turibsizlar. Bemalol kattagina зеленый zona, bemalol ikkita mashina sig'adigan парковка qismi va mana shunaqa kirishinglar bilan avtomatik darvozalar. Bemalol qaranglar, to'rtta Tahoe bo'lsa ham ko'rmadim deydigan навес uzunligini ko'ryapsizlar va qaranglar, shundoq kirar ekansizlar, hovlini o'zi sizlarni anu nima desa bo'ladi, ботанический сад bo'lib yotibdi. Qaranglar, olgan odam bundan chiroyli qilib yuborsa bo'ladi, lekin gullarni ham borib tanlab tanlab ekishibdi. Menga juda yoqdi, lekin va menga ko'proq yoqqan tarafi mana bu joy bo'ldi. Mana беседка ni ko'ryapsizlarmi? Basseynni qaranglar, беседка ni tagidan o'tkazib juda chiroyli qilishibdi. Uyimizda naqd ikkita basseyn bor. Bu hovliniki bo'lsa pastda турецкий hammom, финский saunalargacha tayyor holda turibdi. Tayyor bo'lsanglar, bu go'zal uyimizni ichini ko'rib chiqamiz. Qani, ketdik. Bu esa bizani uyimizni xoll qismi. Mana buni qaranglar, xoll qismi bo'lsa mana shunaqa bo'lsin-da. Ishoninglar, mana bu lyustrani narxi kim topadi, kommentariyga yozinglar. Hozir ikkinchi etajga chiqqanda narxini sizlarga aytib o'tiraman. Qaranglar, mana shunaqa keng xoll, kaminlar haqiqiy kamin. Mana hamma joyi mana tosh qilingan, mana oddiy narsa ishlatilmagan. Kelinglar, birinchi bo'lib mana shu ayollarimiz ko'proq vaqtini o'tkazadigan oshxonadan boshlab sizlarga ko'rsatib beraman. Oshxonamizni ham ko'ryapsizlar, oynalari, ya'ni hovliga qarab turibdi. Bu yoqda ham barcha qulayliklar mujassam qilingan, televizorlarga joylar tashlab ketilgan, internetlarga va ko'ryapsizlar, har bitta xonada, ya'ni bu yoqda xonani temperaturasini muollam, ya'ni o'zinglar mana shu xonadan chiqmagan holda boshqarsanglar bo'ladi. Bu uyimizda hamma yog'i chiller sistema qilingan va yana bitta xonamiz bo'lyapti. Bu zal bo'lyapti, zal qismi. Bu yoqda zal bo'lsa va bu yoqda yana bitta xuddi shunaqa zal bo'lyapti. Birinchi etajimizni o'zida hisoblab turinglar, uchta xona bo'lyapti va mana yana bitta kengina zal. Uyimizda birinchi etaj o'zida ikkita zal bo'lyapti. Hali narigi здание ham turibdi. Ranglarini ko'ryapsizlarmi? Bu yerda ko'ryapsizlar, professional malyarlar ishlaganini, shuni mana ishiga ko'rib baho bersanglar bo'ladi. Va bu yoqda keladigan bo'lsak, birinchi etajimizda uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonamizni ham ko'ryapsizlar, o'zini ichida санузел lari bilan birgalikda tayyor holda turibdi. Remontlarini o'zinglar baho berib ketasizlar. Chiroyli, lekin mana bu naqshlarni ham bor, juda ham chiroyli qilishibdi, menga yoqdi. Bu гардеробный bo'lyapti. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, ya'ni uyimizni darvoza tarafdan kiradigan, uyimizni darvozaxonadan kiraverish bo'ladi. Mana shu yerdan bu yoqdan to'g'ridan to'g'ri podvalga tushib ketsa ham bo'ladi. Ana endi bu go'zal uyimizni ikkinchi etajiga ko'tarilamiz. Qani, ketdik. Bu esa bizani ikkinchi etajimiz. Mana buni qaranglar, ikkinchi etajdan qanaqa go'zallik ochilyapti. Qaranglar, mana bu qandillar o'zi naqd 25 000 dollar turar ekan. Mana bu oynalarni ko'ryapsizlarmi? Tepasida хрустальный oynalar, ya'ni yorug'likni mana shu yerda yoyib beradi, ya'ni quyosh yorug'ligini bemalol hamma xonani mana shularni yoritib beradi. Kelinglar, endi sizlar bilan birgalashib birinchi yotoqxonamizni ko'rib chiqamiz. Birinchi yotoqxonamiz, bu yoqda kravatinglar bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi, joylariga tashlab ketilgan. Bu yoqda endi shkaf, shkaf, televizorlarga joy tashlab ketilgan. Уже xohlagancha, уже olgan odam o'zini xohishi, istagiga bo'laveradi. Bu гардеробный si, ko'ryapsizlar, garderobning kattaligini. Shuni yonida санузел, bidelarigacha, душевой larigacha tayyor turibdi. Ikkinchi etajimizda naqd to'rtta yotoqxona. Bu qaranglar, bu xona emas, bu yana bitta xoll desak bo'ladi. Xonamizda mana bu yerdan уже boshlandi. Bu bitta xona, eshiklari, aytib o'taman, yong'oq. Xonamizni o'zini ichidagi санузел i bor. Mana bu yotoqxona va shu yotoqxonamizni o'zini ichida санузел ini ko'ryapsizlar. Har bitta xonani o'zini ichida санузел. Ko'pchilik qidirib yurishadi, ukam, manga mana shunaqa har bitta xonasini ichida санузел i bormi, garderobi bormi, shunaqasidan kerak deydigan akalarimiz uchun mana lokatsiya ham zo'r, Ipakchilikda. Ho'p, bu yoqqa yana bitta xona bo'lyapti. Xonamizni ko'ryapsizlar, bu уже keng qilingan, kattagina, bemalol sharoitlarni qilib qo'ysanglar bo'ladi. Санузел i, bu yoqda гардеробный si bo'lyapti. Ya'ni bitta xonaga tegishli mana shu hammasi, санузел, garderob bitta xonaga tegishli bo'lyapti. Va ikkinchi etajimizni oxirgi yotoqxonasini ko'ramiz. Mana bu qandilga gap yo'q. Bu keyin yuvish, mana ko'pchilik ayollarimiz savol tug'ishi mumkin. Buni qanday yuvaman deyish mumkin. Bu tushadi, mana pastgacha tushadi. Bitta bitta o'zini yuvadigan odamlari bor. Bemalol chaqirib yuvdirsanglar bo'ladi. Bemalol qo'rqmanglar, chang bo'ladi. Umuman o'ylamanglar. Bu oxirgi xonamiz neo klassik uslubida bo'lgan. Mana bu ko'rasizlarmi, ramkalarni, naqshlarni, gap so'z bo'lishi mumkin. Malyara rostdan ham mehnat qilgani shu ishidan namoyon bo'lib turibdi. Podvalga keladigan bo'lsak, podvalni ham ko'rib turibsizlar. Podvalda ham basseyn, spa zonani ko'ryapsizlar, финский sauna, турецкий saunagacha bor. Podvalda тренажёрный zallarni ham ko'ryapsizlar. Endi olgan odam o'zini xohishisiga ko'ra bu xonani yana bitta kinozal qilib yuborsa ham bo'ladi. Narigi binoga o'tadigan bo'lsak, bu binoyimizda ko'ryapsizlar, bemalol zal va tepada ikkita yotoqxonasi ham bor. Buni tagiga keladigan bo'lsak, mana shunaqa yozgi oshxona qilingan. Yozgi oshxonamizga ham chiller sistemalar qilingan, ya'ni bemalol isib ham umuman ketmaydi, 22 gradusdan tepasini umuman ko'tarilmaydi. Mana shu videomizdan ko'rib turib layk bosgan insonga eng kamida mana shunaqa fayzli xonadonlar nasibi ro'za aylasin. Bu videoni kimga ravo ko'rsangiz, o'sha insoningizga tezda jo'natib qo'ying. Bu uy narx qiziqtirayotgan bo'lsa, pastda egalarining raqamini yozib qoldiramiz. To'g'ridan to'g'ri egalariga bog'lansanglar bo'ladi.